Assalomu alaykum hurmatli haydovchilar. Nexia muammo bor. Ayniqsa yomg'irli havoda. Qani? Oldi kapot ochamiz. Ko'ryapsizlar, metan radiatori ashlayni ezib qo'yadi. Buni ezmaslik uchun ichkariga ham o'tkazilgan bu mana. Shunda ham taklanib qolgan mana. Ishlang. Suv ishlang. Shuning uchun o'ng tomonga yaxshi suv oching. Mana hozir ko'ktoyda sizlarga ko'rsatamiz. Xo'p, ko'rishlaringiz mumkin. O'zini maxsus suv sepadiganlari turibdi, lekin buni shlangini uzib biz mana ko'rishlaringiz mumkin. Kobaltkidan uстановка qildik. Hech qanaqangi muammosiz juda zo'r sepadi. Qani? Bo'ldi. Agar sizda ham Nexia yoki Nexia 1 bo'lsa, shunaqangi oynaga suvda qiynalib, tiqilib qolayotgan bo'lsa, Kobaltki juda zo'r yechim. Bu videoni Nexia'dan ishlashga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'ling.